Assalomu alaykum hammaga. 30-mayga o'zi ahvala bilan, qirg'izistonlik ahvala bilan battle bo'lishi kerak edi. Arzon bachalar, uchta sherigi o'zini sotgan bachalar bilan o'ynamaslikka qaror qabul qildik. Biz akalar aytishdiki, nima qilasan, birinchi sinf bola 10-sinf bola bilan urushtirib, o'zingni teng qurlaring bilan 10, 11-sinf bachalar bilan solishgin. 30-mayga dunyoda turgan, Turkiyada qanday kuchli streamerlar bor, Arabistonda qanday kuchli streamerlar bor, dunyo miqyosida turgan bachalar bilan urushgin. U birinchi sinf balasi seni уровень ing emas, uchta serga o'zini sotgan bir Васёк bala ekan, u seni уровень ing emas, dedi. Xudo xohlasa, 30-may kuni dunyo rekordi dunyoni miqyosida turgan katta katta streamerlar bilan bo'ladi. O'zbekistonni, O'rta Osiyoni kuchini butun dunyoga ko'rsatib qo'yamiz, Xudo xohlasa. Qirg'iziston, Tojikiston, O'zbekiston, Turkmaniston, Turkiya, Belorussiya, Rossiya, Ozarbayjon, meni butun dunyoda, Afg'oniston qattiqlarim bor. Hammalaringni yaxshi ko'raman. Xudo xohlasa, sizlarni uyaltirib qo'ymaymiz. Bizni akalar o'ta ham qattiq подготовка ko'rishgan. U akvaladan kelayotgan 3 million, 4 million, 5 million shotni oddiy bitta kunlik battle o'ynayotganimizda olib qo'yaveramiz. U ничего страшно. И qolgan vizitda olayotgan anavi och qolib ketgan kuchuklar izidan закидка siga kelaverasan, qatoriga terib qo'yib, turnani chumchuqni urganday uraman. Bir boshida, bir boshda kallasini ko'targanni kallasini chopaman. 30-may kuni Yusuf bilan bo'ladi. Videoni kengroq tarqating, hamma подготовка sini qilsin, afishalar ilinsin, butun dunyoga Yusufga vizit tayinlanganligi bilinsin. Hammalaringni kutaman, meni qattiqlarim. Aktiv bo'linglar, salomat.